Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euroo'zbu futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Muhammad Salohga superklub og'iz solmoqda. Muhammad Saloh hali Liverpool bilan amaldagi shartnomasini uzaytirgani yo'q. Gol urish bo'yicha Liverpool rekordlardan birma-bir o'ziniki qilayotgan misrlik futbolchi yozda Ispaniya chempionatiga ko'chib o'tishi mumkin. Salohning Liverpoolliklar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozgacha davom etadi. Shu bois Barcelona kelasi yozda uni transfer qilishga urinib ko'radi. 4 yildan beri Angliya Premier Ligasida to'p tepayotgan futbolchi anchadan beri Ispaniya chempionatiga o'tishni orzu qilmoqda. Saloh Jurgen Klopp qo'l ostida Angliya chempionligi va Yevropa chempionlar ligasini bosh sovrini sohibi bo'ldi. Misrlik hujumchi Liverpoolga 2017-yil Romadan ko'chib o'tgan edi. O'shanda uning transfer qiymati 42 million yevroga amalga oshirilgan. Roma futbol klubi yetakchisi bilan shartnomasini uzaytirdi. Roma yarim himoyachisi Lorenzo Pellegrini bilan amaldagi shartnomasini uzaytirdi. Klub rasmiy Twitterning ma'lum qilishicha, Bo'rilar 25 yoshli italiyalik futbolchi bilan 2026-yilga qadar shartnoma imzolashgan. Aytish lozimki, tomonlar o'rtasidagi avvalgi kelishuv 2022-yilning 30-iyuniga qadar tuzilgan edi. Roma Pellegrini 2017-yilda Sassuoladan 10 million yevroga sotib olgan. U o'tgan davr mobaynida Rim klubi safida 118-ta o'yinda maydonga tushdi va 16-ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Lorenzo Pellegrini 2017-yildan buyon Italiya terma jamoasi a'zosi hisoblanadi. Tezkor ajoyib xabar. Sevilla Shomurodovga qiziqmoqda. Ispaniya klubi keyingi yozda O'zbekiston terma jamoasi forwardini xarid qilishga urinib ko'radi. Biroq buni uddalashda qiyin bo'ladi. Chunki Roma ustozi Jose Mourinho shaxsan o'zi Shomurodov jamoaga manfaat keltirayotgandan xursand va uning qolishini istaydi. Aziz do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Shomurodov Sevillaga o'tgani ma'qulmi yoki Romaga qolgani? Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.